Kelishimimizni buzding. Bunga javob berishing kerak. Uning shlemini menga olib keling. Mandalor bo'ladi. Qora bozorda u bebaho hisoblanadi. Ammo bundan ham qimmatliroq narsa seni bir umrga sharmanda qilganimizni bilish. Biz Mandalor kodeksini bilamiz. Yuzingni ochib dushmanga o'zingni ko'rsatganing uchun seni surgun qilishadi. Yo'q, agar o'lsangiz unday bo'lmaydi. Cabelo na régua, bigode fininho. Ruhing ezilganida Vai, vai, men manchete, haqiqiy lazzatni his qilaman. pensar. Bir kun kelib sen ham o'lasan va Grogu himoyasiz qoladi. O'shanda azob chekish navbati unga keladi.